To'g'rimi? Bo'lishini ayting, bo'ldi, savdosi yo'qini ayting. Mabodo sheruvizda sotib qolishi mumkin. 5800. 5,5 ga beramizmi? Yo'q, 5,5. Necha deyapsiz buni? Qarang, 5800 desa turmaydi mashinangiz. Mana shuncha odam turibdi, mabodo kimgadir manfaatli bo'lib qoladi. 5,5 ga beramizmi? Oxiri 5800. Yili nechi? 23. 23, 5,5 ga beradi akamiz. Savdo qilib olasizlar. Savdoni o'zi yo'q bozorda. Mana, ko'rsating. Salonlarni. Xo'sh, qancha yurgan ekan bu? 93 ming yurgan, видеорегистратор, чехол, полик. Lekin hamma narsa qilingan akamiz. Aka, orzu havasingizda emas, mashinaga tiqdingizmi? Ha, debdi akamiz. Tamom emas salonchasi. Qayerdansiz, aka? Orqa tonirovka bo'lgan Samarqanddan ekan, Qayloqdan ekanlar. To'rtta yangi balon yumshoq. Gazi nima buni, aka? Qayerda краска si? Bitta oldi eshikda bor. Ikkita? Oldi eshikda bor. Bitta oldi eshigida bor. Shofirnikidami? Qolgan joyida yo'q, ha? Bo'ladimi? 5,5 ga? Yo'q, 5. 2019, to'g'rimi? Motor ходовой 2020. 23, adashdim, uzr. 2023-yil, motor ходовой hech qanday ishi yo'q. Закон. 5,5 ga beramiz, to'g'rimi, aka? Ha deng. Qarang, vaqt ketyapti, ha deng. Oxiri 5700. 5,5 ga beramiz, aka. Urib olasizlar, pastdagi nomerlarga aloqa qilishing.